Dada, dadam yonib bordim, chaqirdim. Dadam kelmadilar. Yaxshi odam chaqirdi. Dadam indamadilar. Dadam indamadilar. Dadamni qalpog'i. Dadam qalpog'i. Dada. Yomon odam, yomon odam. Dadam. Dadam, nimaga turmadingiz? Yaxshi odam chaqirdi sizni. Nimaga indamadingiz? Dada, qanisiz? Dada, dadam yo'q. Suqsur. Dada nega turmadi? Yaxshi odam chaqirdi-yu. Dada. Dada. Dadam. Dadam. Dadam qani kelib? Dada, dadam chaqirsa indamadilar. Bu dadam qalpog'i. Dadam yo'q ichida. Mana dadam yo'qlar. Dadam yo'qlar ichida. Dada, sizni yaxshi odam chaqirdi. Suqsur. Nega, nimaga uyg'onmadingiz, dada? Dada. Suqsur. Yur ketamiz. Menmi? Dadamchi? Qayerga boramiz? Endi sen mehmon bo'lasan. Men mehmon bo'lamanmi? Men mehmon bo'laman. Dadam ham mehmon bo'ladimi? Biz sen bilan oldin boramiz. Keyin dadang ham boradi. Dadam, dadam, dadam boradilar? Dadam boradilar? Qayerga boramiz? Dadam, qachon qachon boradilar dadam? Qalpoqlarni beraman. O'zim bilan olib ketsam maylimi? Mayli. Dadam borsa beramiz. Xo'p. Dadam nimaga turmadilar? Nimaga turmadilar? Men dadam chaqirdim. Siz ham chaqirdi. Siz ham yotganlarni ko'rdingiz-ku. Dadang chaqirganingni eshitdilar. Biz borganimizda keladilar. Dadam keladilar. Dadam kelsalar beraman. Kiyimlaringni solamiz. Ketamiz. Yur. Menikiga mehmonga borasan. Bu ko'ylak meniki. Bu ko'ylak meniki. Qayerga boramiz? Qayerga boramiz? Qayerga boramiz? Uzoqqa dedim-u. U yerga kim bor? U yerda yaxshi insonlar bor. Ura! Uzoqqa boramiz! Ura! Uzoqqa boramiz. Yaxshi odam meni uzoqqa boradi. Yaxshi odam, yaxshi odam. Dadam ham boradilar. Dadam ham boradilar. Dadam boradilar. Dadam boradilar. Dadam boradi-ya. Ha, boradilar dedim. Dadam boradi-ya. Suqso'r. Aniq boradi-ya. Dadam boradi-ya. Mehmonga boramiz. Yaxshi odam. Yaxshi odam. Dadam boradilar. Nega Aniq bunaqasan? boradilar. Buni dadamga beraman. Qani yur. Dadam ham mehmon bo'ladilar. Mehmonga boramiz. Yaxshi odam.